Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Barça Cancelo'nu qanchaga sotib olmoqchi? Kataloniyaning Barcelona jamoasi safida ijarada harakat qilayotgan Joao Cancelo'ning kelajagi so'roq ostida turibdi. Diario Sport xabariga ko'ra, kataloniyaliklar Portugaliyalikni Manchester City'dan 15-20 million evroga sotib olishni istamoqda. Shaharliklar esa ko'proq pul xohlamoqda. Cancelo va uning agenti Jorge Mendes Mancunaliklar rahbariyatiga bosim uyushtirsa, bu narx pasayishi mumkin. Joao bu mavsumda 29 ta o'yinda 3 ta gol urib, 4 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Mbappe Ramos bilan Realga o'tishni muhokama qilgan. Sergio Ramos Kylian Mbappega Realga o'tishidan oldin yordam beradi. Erkin agent sifatida Realga o'tish foydasiga PSG bilan shartnomasini uzaytirmaslikka qaror qilgan hujumchi bir necha hafta davomida Madridga o'tishga tayyorgarlik ko'rdi. Le Coupe nashri xabariga ko'ra, Mbappe Sergio Ramos bilan aloqada bo'lib, u bilan PSG'da 2 yil birga o'ynagan. Kylian hozirda Sevilla'da o'ynayotgan himoyachi bilan Real'ga o'tishni muhokama qilgan. Bundan tashqari Ramos Mbappe'ga Madridda uy topishga yordam berdi. Qayd etilishicha, Sergio Madridda bir nechta uylarga ega va ulardan birini Kylianga sotishi mumkin. Mbappe'ning onasi Faiza Lamari o'g'li uchun uy izlash uchun Madridga kelgani avvalroq xabar qilingandi. 25 yoshli futbolchi joriy mavsumda PSG safida 32 ta o'yinda maydonga tushib, 32 ta gol urdi va 7 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Ishonchli koeffitsientlar izlayapsizmi? Unda sizga kommentariyda yozilgan yangi omad silkasi yordam beradi. Silka orqali ro'yxatdan o'ting, Real Food promo kodini yozib, turli bonuslarga ega bo'ling. Ronaldo'ni haydagan Erik ten Hag endi Rashfordni qo'rqitmoqchi. Erik ten Hag Manchester Unitedni boshqarayotgandan beri mashhur o'yinchilar bilan o'zaro munosabatlarda muammolarga duch kelmoqda. Cristiano Ronaldo va Jadon Sanchoning jamoani tark etishiga Niderlandiyalik murabbiy bilan kelishmovchiliklar sabab bo'lganda, endi navbat klub tarbiyalagan yulduz Marcus Rashfordga keldi. The Sun nashrining yozishicha, Erik ten Hag Marcus Rashford bilan umuman muloqot qilmay qo'ygan. Klub mutasaddilari bosh murabbiy va mashhur o'yinchi munosabati buzilganidan xavotirda. Kelishmovchilikning kelib chiqishiga yanvar oyining oxirida yuz bergan vaziyat sabab. O'shanda 26 yoshli hujumchi tungi klubga borgan va spirtli ichimliklarni iste'mol qilgan. Ertasiga kasal ekanini aytib, mashg'ulotlarga kelmagan. Bu holat Erik ten Hagning g'azabini keltirdi. Bosh murabbiy ayni paytda Marcus Rashfordning jismoniy holati talabga javob bermasligini ta'kidlamoqda. Ekspertlar yuzaga kelgan vaziyat Marcus Rashfordning klubdagi kelajagiga ta'sir qilishi mumkinligini bildiryapti. Real o'z tarbiyalovchisini klubga qaytarmoqchi. Madridning Real klubi kelajakda Ashraf Hakimini sotib olishga harakat qilishi mumkin. The Athletic nashri xabariga ko'ra, Madridda Marokashlik futbolchining nomzodi tez-tez muhokama qilinadi. Uning PSG bilan shartnomasi 2026 yilgacha mo'ljallangan. Agar Hakimi shartnomasini PSG xohlaganidek uzaytirmasa, Real uni 2025 yoki 2026 yillarda transfer qilish imkoniyatini o'rganib chiqadi. Ular bu vaziyatda xuddi Babari himoyasi Alfonso Davis bilan muzokaralardagidek harakat qilmoqchi. Hakimi Madrid tarbiyalanuvchisi, u 2006 yildan 2020 yilgacha klub tizimida bo'lgan. Ashraf joriy mavsum PSG safida 26 ta o'yinda maydonga tushib, 4 ta gol urdi va 5 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Saudiya klubi De Bruyne'ga dahshatli summa taklif qilmoqchi. Saudiya Arabistoni klublaridan biri Manchester City yarim himoyachisi Kevin De Bruyne'ni o'z safiga qo'shib olmoqchi. Jurnalist Nikola Skiraning xabariga ko'ra, nomi oshkor etilmagan jamoa 32 yoshli belgiyalik futbolchi uchun aql bovar qilmaydigan va juda sahiy taklif tayyorlamoqda. Gap 2027 yilgacha mo'ljallangan shartnoma haqida ketmoqda. Yarim himoyachining shaharliklar bilan amaldagi shartnomasi 2025 yozida yakuniga yetadi.
Even joriy mavsumning bir qismini jarohat tufayli o'tkazib yubordi. Hozir uning hisobida 12 ta o'yinda 2 ta gol va 12 ta golli uzatma bor. Xabi Alonsoning Bayer bilan muhim kelishuvi bor. Murabbiylar bozorida Xabi Alonso uchun kurash qizimoqda. Jurgen Klopp va Thomas Tuchelga o'rinbosar qidirayotgan Liverpool va Bavariya ushbu mutaxassisni taklif qilmoqchi. Transfer News Mirror nashriga tayanib xabar berishcha, Alonso Bayer bilan og'zaki kelishuvga ega. Leverkusenliklar agar mos taklif tushsa yozda murabbiyga ketishga ruxsat beradi. Ayni paytda jurnalist Graham Bailey'ning xabar berishicha, Liverpool Alonso Bavariyani emas, o'z klubini tanlashiga ishonadi. Xabaringiz bor, Xabi Alonso boshchiligidagi Bayer ayni damda Bundesliga turnir jadvalida birinchi o'rinda bormoqda. Gavi'ga qiziqish bildirayotgan grantlar nomi ma'lum bo'ldi. Barcelona yarim himoyachisi Gavi xorij gigantlarining radarida. O'tgan yilning noyabr oyida 19 yoshli futbolchi o'zining xoch bog'lamini shikastlab olgandi. Shu sababli u bu mavsumda boshqa o'ynay olmaydi. Ammo bu unga bo'lgan qiziqishni kamaytirgani yo'q. Jurnalist Ekrem Konurning xabar berishicha, Gavi bilan bog'liq vaziyatni Manchester United, Manchester City, Bavariya va PSG kuzatmoqda. Barcelona o'sib borayotgan yulduz bilan xayrlashishni istamayapti, ammo xaridorlar 100 million eurodan ko'proq pul taklif qilsalar, buni ko'rib chiqishi mumkin. Transfer market ekspertlarining fikricha, Gavining narxi 90 million euro. Yarim himoyachining amaldagi shartnomasi 2026-yilgacha mo'jallangan. Bavariyaning Davisga qo'ygan narxi Realni qoniqtirmayapti. Bavariya rahbariyati chap qanot himoyachisi Alfonso Davis bilan 70 million euro evaziga xayrlashishga tayyor deb xabar beradi Bild. Ammo so'nggi oylarda 23 yoshli kanadalikka faol qiziqish bildirayotgan Real buncha pul to'lamoqchi emas. Madrid klubi Mexikaliklar bilan muzokara jarayonini 30-35 million eurolik taklif bilan boshlash niyatida va maksimal 40 million eurodan ko'p bermoqchi emas. Eslatib o'tamiz, bu mavsumda Davis barcha turnirlarda 27 ta o'yinda qatnashib, bitta gol va 3 ta assistni o'z hisobiga yozdirib qo'ydi. Himoyachining Bavariya bilan shartnomasi 2025-yilning yozigacha mo'jallangan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.